Chilesa, koronavirus pandemiya yana qanchaga cho'ziladi virus qachon yo'qoladi o'zbekistonda havo harorati plyus qirqqa yetmoqda bundan ham oshmoqda yozning chillasi koronavirusni yo'q qila oladimi yaratilgani dastlabki natijalari yaxshi bo'lgani aytilayotgan vaksinalarchi koronavirus xavfini butkul bartaraf eta oladimi britaniyalik yetakchi ekspertlarga ko'ra yo'q bashoratlar o'zini oqlamaydi vaziyat bu yil hisobidan o'nglanmaydi insoniyatning koronavirus bilan yana uzoq yashashiga to'g'ri keladi virus bu yaqin o'n yillarda yo'qolmaydi ekspertlarga ko'ra ayniqsa hozir yozda hushyorlikni yo'qotmaslik juda muhim aks holda ikkinchi to'lqinning oldini olib bo'lmaydi insoniyat yana osonlik bilan shu vaziyatga tushib qoladi jumladan welcome trust jamg'armasi rahbari xuddi shu kabi fikrda professor Jeremy farrar bu haqda britan parlamenti maxsus qo'mitasiga bayon qildi unga ko'ra xuddi shu bois ham test imkoniyatlarini yanada yaxshilash lozim dori darmon va vaksina uchun ham sarmoyalar to'xtamasligi muhim ekspertlarga ko'ra endi dunyoning yangicha voqelikka moslashishiga to'g'ri keladi katta ehtimol bilan vaksina uzoq muddatli ta'sirga ega bo'lmaydi koronavirus qaytaveradi emlashlar esa davom etaveradi bugunga kelib dunyoda koronavirusga chalinganlar soni o'n besh milliondan ortdi o'zbekistonda esa jami raqamlar o'n sakkiz mingtaga yaqinlashdi o'zbekiston joriy paytda qozog'iston va qirg'izistondan keyin mintaqaning koronavirus eng ko'p tarqalgan uchinchi davlati bo'lib turibdi